Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Biz siz bilan qishloq xo'jaligida investitsion jarayonlarni boshqarish fani bo'yicha marza mashg'ulotlarini boshlaymiz. Demak, bu fanimiz qishloq xo'jaligida menejment fakultetining, ya'ni ta'lim yo'nalishining 4-chi kurs bosqichlari uchun mo'ljallangan. Umumiy dars soatlarimiz demak 48 soatni tashkil qilib 2 semestr davomida o'qitiladi. Demak, bundan amaliy mashg'ulotlarimiz 60 soat, 2 semestr davomida 32 va 28 soat. Shu bilan birga talabalar mustaqil ta'lim bajaradi. Bu umumiy holda 72 soatni tashkil qiladi. Ikkinchi semestrda esa talabalar bu fan bo'yicha kurs loyihasini amalga oshiradi. Demak, siz bilan bugun qishloq xo'jaligida investitsion jarayonlarni boshqarish faniga predmeti, uning vazifalari va biz o'rganish lozim bo'lgan o'rganish usullari to'g'risida gaplashamiz. Demak, bugungi fanda darsimizning rejasi, demak, fanimizning predmeti, maqsadi va vazifalari to'g'risida qisqacha tushuncha beriladi. Ikkinchi, keyin fanni o'zlashtirish uchun foydalaniladigan adabiyotlar ro'yxati. Shu bilan birga baholash mezonlari to'g'risida gaplashamiz va mustaqil ishlarning ro'yxatini e'lon qilinadi. Va 5-chi rejamiz bu investitsiyalarning iqtisodiy mazmuni va mohiyati to'g'risida qisqacha bugun gaplashib olamiz. Demak, fanning maqsadi, predmeti va vazifalari nimalardan iborat? Demak, fanning predmeti mamlakatimizda va dunyoda amalga oshirilayotgan investitsion jarayonlar va ular bilan bog'liq iqtisodiy munosabatlarni o'rganishdan iboratdir. Demak, asosiy maqsadi, fanning asosiy maqsadi, demak, talabalarda investitsiyaning iqtisodiy mohiyatini tushuntirish bilan birgalikda uning moliyalashtirish manbalarini izlash, investitsiyalarni jalb etish, investitsiya dasturlari, jumladan davlat investitsiya dasturi qanday shakllanadi, shu to'g'risida tushunchalarga ega bo'lish va investitsion loyihalarni tuzish va ularni ekspertizadan o'tkazish, ularning tavakkalchilik miqdorini baholash kabi ko'nikma malakalarga ega bo'lishdan iborat asosiy maqsadimiz. Demak, vazifalari. Demak, fanning vazifasi iqtisodiyot tarmoqlari, jumladan qishloq xo'jaligiga jalb qilinayotgan ichki va tashqi investitsiyalardan samarali foydalanishning ustuvor yo'nalishlarini aniqlab olish, birinchi vazifa. Ikkinchisi, demak, investitsion loyihalarni tuza olish, investitsion loyihalarni samaradorlik ko'rsatkichiga ta'sir etuvchi omillarni aniqlash va tahlil qilish, loyihaviy hujjatlarni tayyorlash, loyihalar investitsiyalarda xarajatlar samaradorligini baholay oladigan va amalda qo'llay oladigan, demak, mutaxassislar tayyorlashga mo'ljallangan. Demak, ushbu fanimizni o'zlashtirish jarayonida foydalanish mumkin bo'lgan adabiyotlar. Demak, birinchi Fabozining, demak, investitsiya nazariyasi va amaliyoti degan darsligi mavjud. Bu butun dunyoning yetakchi universitetlari darslik sifatida foydalanadi. Demak, bu darslikning bir qancha nashr qilingan seriyalari mavjud. Demak, 11-chi, 14-chi yillardagilarni bu, demak, internet manbalaridan topish mumkin. 16-chi yilda ham oxirgi nashr qilingan varianti mavjud. Demak, ikkinchisi Basharovning, demak, investitsiya. Bu, demak, o'quv yurtlari uchun darslik sifatida, demak, qo'llaniladi Rossiyadan. Keyin o'zbek tilida, demak, Imomovning investitsiyalarni tashkil etish va moliyalashtirish darsligi 2013 yilda nashr qilingan. Jo'rayev va boshqalarning investitsion loyihalarini tahlili, o'quv qo'llanma mavjud. Keyin Ergash va Uzoqovlarning investitsiyalarni tashkil etish va moliyalashtirish o'quv qo'llanmasi, demak, mavjud. Mana shu fanning mavzularini o'zlashtirishda asosiy adabiyotlar sifatida tavsiya qilinadi. Keyin qo'shimcha adabiyotlar mavjud, demak, mustaqil ishlarni bajarishda va kurs ishlarini bajarishda bu yerda keltirilgan, demak, adabiyotlardan foydalanish mumkin. Demak, bu yerda o'zbek tilida, demak, amaliy darslarni bajarish uchun Abduvosiqovning kitoblari mavjud. Demak, Ishmuhammedovning loyiha tahlili kitobi, Jo'rayevning investitsion loyihalar tahlili
Demek bu üniversite kütüphanasında mevcut edebiyatlar var. Şu müstakil işler ve kurslarını başarışta usullerden faydalanış imkanatınızı egasız. Demek ki internet manbaları, demek Özbekistan Respublikası Prezidentinin matbuat hizmeti saytlardan kiriş mümkün. Demek Özbekistan Respublikası'nın Statistika Devlet Komutası'nın saytından malumatlarga ega bo'lish imkoniyatingiz mavjud. Demek Özbekistan Respublikası hukumat portalidagi malumatlardan faydalanish imkoniyati. Keyin Özbekistan Respublikası qonun hujjatlari malumatlari milliy mazasi, ya'ni lex.uz saytidagi malumatlardan faydalanishingiz mümkün. Keyin qishloq xo'jaligiga tegishli agro.uz ve agrokultura.uz saytlardan ma'lumotlarga investitsiya to'g'risida qishloq xo'jaligiga yo'naltirilgan investitsiyalar to'g'risida ma'lumotlar olish imkoniyatiga egasiz. Demak, fanimizni baholash, demak, o'zingizga ma'lum 100 ballik reyting tizimi asosida baholanadi. Demak, 2 marta oraliq joriy topshirasiz, 15 balldan, demak, 30 ball to'plashingiz mumkin. Demak, xuddi joriydan, demak, 20 balldan 2 marta, demak, 40 ballik reyting ko'rsatkichiga ega bo'lishingiz mumkin. Va oxiridan yakuniy nazorat sifatida yozma yoki test shaklida buni o'quv bo'limi hal qiladi. Yilning oxirida, demak, 30 ballik yakuniy nazorat topshirish imkoniyatingiz. Demak, maksimum 100 ball to'plash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Demak, mustaqil ta'limning mavzulari. Demak, har bir mavzu o'tilgandan keyin, demak, o'sha haftaning ichida, demak, o'sha mavzuga tegishli mustaqil ish mavzularini o'zlashtirish borishingiz talab qilinadi. Demak, buni batafsil ro'yxatini platformada e'lon qilamiz va bajarish muddatlarini belgilanadi. Demak, bu yerda demak, umumiy ro'yxat platformadan olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Demak, ana endi investitsiyalarning iqtisodiy mazmuni va mohiyati nimadan iborat degan savol turadi. Nima uchun investitsiya qilish kerak? U iqtisodiyotga nima beradi degan savollarga javob izlashga harakat qilamiz. Demak, investitsiya termini aslida ingliz tilidan tarjiman qilingan bo'lib, daromad olish maqsadida kapitalni joylashtirish degan ma'noni bildiradi. Demak, iqtisodiyotning ma'lum tarmoqlariga investitsiyalarni yo'naltirish, kapitalni yo'naltirish bu investitsiya ekan. Demak, investitsiyalarning iqtisodiy mazmun mohiyati to'g'risida turli olimlar turlicha fikrlar bildiradi. Yagona bir aniq to'xtamga bu yerda kelish juda qiyin. Chunki u turli nuqtai nazardan tahlil etiladi. Masalan, G'ozibekovning bergan ta'rif. Demak, u professor G'ozibekov mohiyatni, investitsiyaning mohiyatini moliyaviy kategoriya sifatida talqin qiladi. Demak, u nima dedi? Investitsiyalarning mazmuni aniq va ishonchli manbalardan mablag'lar olish, ularni asosli holda safarbar etish, risklar darajasini hisobga olgan holda kapital qiymatini saqlash va ko'zlangan samarani olishdan iborat bo'ladi deb ta'rif beradi. Demak, kapital mablag' investitsiya ko'rinishiga o'tish uchun kapitallar o'z qiymatini saqlash kerak. Agar siz mablag'ni o'z yoningizda saqlaydigan bo'lsangiz, uning bugungi qiymati bilan bir necha oydan keyin yoki bir yildan keyin qiymati to'g'ri kelmaydi. Demak, qiymati inflyatsiya natijasida va boshqa omillar ta'sirida nima qiymatini o'z qiymatini yo'qotadi. Demak, qiymatini saqlash uchun demak, u ko'payish holatiga o'tish kerak. Mana iqtisodiy nuqtai nazardan mana shunday ta'rif beradi. Demak, o'z qiymatini saqlagan holda qo'shimcha daromad keltirish kerak. Mana 1998-yildagi O'zbekiston Respublikasining investitsiya faoliyat to'g'risidagi qayta tahrir qilingan qonunida investitsiyaga ta'rif berilgan. Qonunda investitsiya aytilyapti. Iqtisodiy va boshqa faoliyat obyektlariga kiritilgan moddiy va nomoddiy ne'matlar hamda ularga doir huquqlar deb ta'rif beriladi. Demak, moddiy boyliklar demak, asosiy fondlarga kiritiladigan investitsiyalar aytiladi. Demak, binolar, inshootlar, mashina, jihozlar va hokazolar. Demak, bular moddiy ko'rinishdagilar. Keyin nomoddiy. Nomoddiy demak, kadrlarni o'qitish, ularning malakasini oshirish, ilm fan yutuqlarini yaratish, ya'ni know-howlar, ixtirolar, kashfiyotlar, bularning hammasi demak, nomoddiy ne'matlar hisoblanadi. Keyin nomoddiy ne'matlardan foydalanish huquqi. Demak, savdo belgilari, masalan, chet elda
biron bir savdo belgisini sotib olib, ishlab chiqarmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, demak bu huquqni sotib olgan bo'lasiz. Xuddi shunda, demak mana shu jihatlarning hammasini o'z ichiga olgan O'zbekiston Respublikasining investitsiya faoliyat to'g'risidagi qonunda keltirilgan ta'rif. Demak, yana bir ta'rifi bor bu iqtisodiy nuqtai nazardan. Demak, investitsiya deganda kelgusida daromad, foyda olish yoki ijtimoiy samaraga erishish maqsadida qonun doirasida iqtisodiyotning turli tarmoqlari va boshqa sohalarga investorlar tomonidan qo'yiladigan barcha turdagi mulkiy, moliyaviy va intellektual boyliklar tushuniladi. Ana endi bu yerda nafaqat investitsiya iqtisodiy samaraga erishish, balki ijtimoiy samara ham investitsiya qilish natijasi sifatida ko'riladi. Masalan, aholining bilim darajasini oshirish, sog'liqni saqlash, ularning hammasi o'sha iqtisodiy samaraga olib keladi. Demak, bu sohalarga yo'naltirilayotgan investitsiyalar ham, kapital mablag'lar ham investitsiya sifatida qaralar ekan. Ana endi bugungi kunda o'z investitsion respublikamizda investitsiya faoliyatining ko'lami qanday, natijalar nimalardan iborat degan savolga qisqacha demak 2019-yildagi ko'rsatkichlar. Demak, umumiy o'zlashtirilgan investitsiyalarning hajmi 220 trillion 700 milliard so'm bo'lgan. Demak, shu o'rinda asosiy kapitalga investitsiyalarning hajmi 189 trillion 900 milliard so'mni. Demak, bu 18-yilga nisbatan 1.3 barobar o'sishga erishilgan. Demak, asosiy kapitalga investitsiyalar hajmining yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 18-yilda 30%dan 19-yilda demak 36.2%ga o'sishga erishildi. Demak, 19-yilda investitsiyalarning, ya'ni o'zlashtirilgan investitsiyalarning investitsiyalar yalpi ichki mahsulotdagi ulushi demak 42.1%ni tashkil etdi. Bu investitsiyalar qanday natijalarga olib keldi? Demak, 2800dan ortiq ijtimoiy infratuzilma obyektlari foydalanishga topshirildi. 145 ta yirik ishlab chiqarish obyektlari, 160 ta yirik hududiy loyihalar amalga oshirildi. 2,5 mingdan ziyod ijtimoiy va infratuzilma obyektlari ishga tushirildi. Demak, investitsiya faoliyatining o'sishi 13.3 milliard dollar dollarga o'tkazilganda demak tashkil etgan. Demak, bu narsa iqtisodiy o'sishning bevosita bog'liq bo'lib, demak shundan to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar, demak 9.3 milliard dollarni tashkil etgan. Shunday asosiy kapitalda 6.6 milliard tashkil qiladi ulushi. Demak, davlat kafolati ostidagi xorij investitsiyalari va kreditlar demak 4 milliard dollar. Shundan asosiy kapitalda demak investitsiyalarning ulushi demak 3.2 milliardni tashkil qilgan. Demak 19-yilda yanvar-aprel oylaridagi demak investitsiya o'zlashtirish ko'rsatkichlari. Demak bu 2,5 milliard dollarni tashkil qildi. Shundan to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar 1.7 milliard dollarni tashkil qilib, xorijiy kreditlar 831 milliard dollarni tashkil qilgan. Bu yerda hamma vaqt to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalarga urg'u beriladi. Nima uchun? Demak, iqtisodiy o'sish jarayoniga bu ulushi ta'sir doirasi juda kuchli. Chunki yangi texnologiyalar xorijiy investitsiya xorijiy texnologiya texnikalarni olib keladi, yangi texnologiyalarni olib keladi. Demak, bizda o'zlashish bilan demak raqobatbardosh mahsulotlar ishlab chiqarish imkoniyatini yaratadigan omillardan biri. To'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar umumiy investitsiyalar hajmida 26%gacha o'sishga erishildi. 19-yilning demak yanvar-aprel oylari mobaynida. Bu investitsiyalar demak 336 ta loyiha ishga tushirilishiga, shundan 8 ta yirik ishlab chiqarish korxonalari va 328 ta hududiy ahamiyatga ega bo'lgan sanoat obyektlari ishga tushirilishga imkoniyat yaratdi. Demak, bu o'zlashtirilgan investitsiyalarda chet davlatlarning ulushlari qanday degan savol turadi. Demak, bunda Rossiya, Xitoy Xalq Respublikasi, Germaniya va Janubiy Koreya davlatlari yetakchilik qiladi.
Demek, mamlakatımız iqtisodiyotiga kiritilgan investitsiyalar, kiritgan davlatlarning soni demak 37 tani tashkil qilyapti. Natija va rejalar nimalardan iborat? Mana so'nggi yillarda qishloq xo'jaligini rivojlantirish, qishloq xo'jalik mahsulotlarini saqlash va qayta ishlashga katta e'tibor berilyapti. Demak, 19-yilda demak, o'sha rejalarning natijasi sifatida ko'rish mumkinki, 1.3 milliard AQSh dollariga teng yani 1.5 milyon tonna meyve sebzevat eksport qilingan. Demek bu tarmoq rivojida yetakchi o'rin tutadi albatta. 20-yilda respublikamiz prezidentining mana 19-yildagi 6 dekabrdagi O'zbekiston qishloq xo'jalik xodimlariga tabrigida keltirilgan demek biz 2020 yılda meyve sebzevat mahsullarının eksportini 2.5 milyar dolarga, yakın 3 yılda ise 5 milyar dolarga yetkazishni öz aldığımız maqsad qilib qo'yganmiz. Bu Özbekistan Respublikası Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning demek tabrikdagi so'zidan keltirilgan. Ana endi investitsiyaga bevosita dunyo olimlari tomonidan berilgan ta'riflarni qisqacha ko'rib o'tamiz. Demek 1990 yılda iqtisodiyot bo'yicha Nobel mukofotini olgan amerikalik iqtisodchi olim Sharp investitsiyaga quyidagicha ta'rif bergan. Demak, istiqbolda yanada ko'proq miqdorda mablag' olish uchun ma'lum miqdordagi pul bilan bugun ajralishdir. Demak, investitsiya uzoq istiqbolni ko'zlab yo'naltirilgan kapital mablag'dir. Demak, bugun ertangi daromad qilish uchun bugun pul sarflash kerak degan hayotiy mazmundagi gapni aytgan. Ana endi investitsiyalarga ta'rif turli nuqtalardan turli nuqtai nazarlardan beriladi. Masalan, makroiqtisodiyotda investitsiyalar nima? Demak, bu makroiqtisodiy nuqtai nazardan olib qaraganda bu demak turar joylarga investitsiyalar, moddiy zaxiralarning o'sishiga qilinadigan xarajatlarni tashkil qiladigan yalpi xarajatlarning bir qismi hisoblanadi. Demak, boya Sharp aytganidek, ertangi daromad olish uchun oldindan xarajat qilish kerak. Keyin investitsiyalar bu joriy davrda iste'mol qilinmagan, va iqtisodiyotda kapital o'sishini ta'minlovchi yalpi ichki mahsulotning bir qismidir. Demak, bilasizki, har qanday daromad ikki qismga ajratiladi. Demak, iste'mol qismi bor va jamg'arma qismi. Ana shu aholining daromadi qanchalik oshib boradigan bo'lsa, demak, jamg'arma shuncha ko'payib boradi. Bu isbotlash lozim bo'lmagan aksiomadir. Demak, ishlab chiqarish nazariyasiga ko'ra, investitsiyalar yangi kapitalni, ya'ni ishlab chiqarish vositalarini hamda inson kapitalini qo'shib hisoblaganda yaratish jarayonidir. Demak, ishlab chiqarish vositalarini zamonaviylashtirish, yangi texnologiyalarni ishlab chiqarishga qo'llash va inson kapital. Demak, insonlarning bilim darajasini ko'tarish, ularning ilmiy layoqatini, layoqatli qilib tarbiyalash ham bu demak iqtisodiy nazariyaga ko'ra investitsiyalardir. Mana moliya nazariyasida investitsiyaga quyidagicha ta'rif berilgan. Demak, investitsiya deganda real yoki moliyaviy aktivlarni olish tushuniladi. Real va moliyaviy aktivlar. Ya'ni bugungi sarflangan sarflarning maqsadi kelajakda daromad bo'lish hisoblanadi. Boshqacha so'z bilan aytganda, investitsiyalar muayyan qiymatni bo'lishi noaniqroq bo'lgan kelajak qiymatga almashishdir. Ya'ni keyingi darslarimizda investitsiyalarning bugungi qiymati va kelajakdagi qiymati tushunchalariga batafsil to'xtalamiz. Ayni holda o'sha muayyan qiymat bu ertangi qiymatga to'g'ri kelmaydi. Demak, boya ham aytganimizdek, demak, inflyatsiya natijasida va boshqa omillar natijasida investitsiyalarning bugungi qiymati bilan pasayish yo'qiladi, ertangi qiymati u boshqacharoq bo'ladi. Demak, shu muayyan qiymatni hosil qilish qandaydir ma'noda noaniqliklar, ya'ni tavakkalchiliklarni olib kelish yo'l qo'yishga imkon yaratadi. Ana endi investitsiyalarni qisqacha tafsilab o'tamiz. Demak, birinchidan qo'yilish obyektiga ko'ra investitsiyalar real va moliyaviy shakllarga ajratiladi. Real investitsiyalar. Demak, kapital qo'yilmalar, ya'ni investitsiya kapital qo'yilma, pul mablag'larini korxonaning moddiy va nomoddiy aktivlarga sarflanishdan iboratdir. Real investitsiyalar pul mablag'larini korxonaning moddiy va nomoddiy aktivlarga sarflashdan iborat ekan.
Moliyaviy investitsiyalar, moliyaviy aktivlar. Ya'ni qimmatli qog'ozlarga kiritiladigan qo'yilmalardir. Moliyaviy aktivlar, ya'ni qimmatli qog'ozlarga qo'yiladigan qo'yilmalar moliyaviy investitsiyalar deb atalar ekan. Ana endi moddiy investitsiyalar. Moddiy investitsiyalar asosiy kapitalning elementlarini sotib olish bilan bog'liq bo'lib, ko'pchilik hollarda investitsion loyihalar doirasida amalga oshiriladi. Shuning uchun o'z mablag'lari bilan birga qarzga olingan mablag'lar ham foydalanishi mumkin. Qarzga mablag' olingan holda investor rolini aniq loyihalarga kredit mablag'lari ajratayotgan bank bajaradi. Demak, banklar ham demak investitsion faoliyatning ishtirokchisi sifatida qaralar ekan. Keyingi tavsifimiz bu nomoddiy, ya'ni potensial investitsiyalar. Bunda nimalar ko'zda tutiladi? Nomoddiy boyliklar yaratilayotganda amalga oshirilib, kadrlar tayyorlash, qayta tayyorlash, ilmiy tadqiqot va tajriba konstruktor ishlarini amalga oshirishga, ya'ni yangi mahsulotlarning namunalarini yaratishga sarflangan investitsiyalar nomoddiy investitsiyalar deb atalar ekan. Ikkinchidan, guruhda demak, investitsiyada qatnashish xarakteriga ko'ra bevosita va portfel investitsiyalarga bo'linadi. Bevosita investitsiyalar investorni o'z moliyaviy mablag'larini joylashtirish obyektini tanlash imkoniyatini beradi. Demak, bevosita investitsiya kiritayotgan investor obyektni bevosita qaysi obyektga kiritishini o'zi tanlaydi va boshqaruv jarayonida ishtirok etadi. Portfel investitsiyalar bu tijorat banklari, investitsion kompaniyalar, fondlar va boshqa yordamda amalga oshiriladi. Moliyaviy vositachilar to'plangan mablag'larni samarali daromad keltiradigan qilib joylashtiradilar. Ya'ni portfel investitsiyalar boshqa emittentlarning underwriting yordamida qimmatli qog'ozlarga joylashtirilgan shaklda namoyon bo'ladi. Demak, underwriting qimmatli qog'ozlarni demak emittent qo'lidan birinchi investorga o'tishi. Demak, emittentlardan birinchi investorlarning qo'liga o'tishi demak portfel investitsiyalarining shakllanishiga xizmat qilar ekan. Uchinchidan, investitsiyalash davriga ko'ra investitsiyalar qisqa muddatli, ya'ni 1 yilgacha va uzoq muddatli, 1 yildan oshiq muddatga berilgan yo'naltirilgan investitsiyalar bo'lishi mumkin. To'rtinchidan, mulk shakllariga qarab, demak, bunda xususiy, davlat, qo'shma va xorijiy investitsiyalarga bo'linadi. Demak, kapital mablag' bilan investitsiya o'rtasidagi farq, demak, shundan iboratki, kapital mablag'lar asosan davlat byudjetidan ajratiladigan investitsiyalar sifatida qaralsa, demak, kapital mablag'ning investitsiya shakliga o'tish uchun, demak, xususiy, qo'shma va xorijiy investitsiyalar ham kiritilishi lozim ekan. Demak, davlat investitsiyalari davlat byudjeti va davlat korxonalarining mablag'larini joylashtirish orqali namoyon bo'ladi, bu o'zingizga ma'lum. Demak, 5-dan hududiy joylashtirish bo'yicha ichki va tashqi. Demak, ichki mahalliy investorlar tomonidan jalb qilinadigan investitsiyalarga aytiladi, tashqi esa xorijlik, chet ellik sarmoyadorlar tomonidan kiritilgan investitsiyalarga ta'rif beriladi. 6-dan investitsiyalar tavakkalchilik darajasiga ko'ra yuqori tavakkalli va past tavakkalli investitsiyalarga ajratiladi. Yuqori tavakkalli investitsiyalar bu demak venture kapitallari deb ataladi. Bu keyingi darslarimizda bunga batafsil to'xtalamiz. Demak, yuqori venture kapitallar demak bugungi iqtisodiyotning rivojlanishiga katta qo'shayotgan investitsiyalardir. Ya'ni yuqori darajadagi ilmiy ixtirolar, kashfiyotlarni qilish, mana bugungi kunda elektron texnika, elektrotexnika, radio texnika, mobil texnikalarning rivojlanishiga asosan mana shu venture yuqori tavakkalli investitsiyalarning hisobiga ro'y bermoqda. Yana endi investitsiyalarni o'stirish omillari nimalardan iborat? Boya aytganimizdek, demak investitsiyalar hajmi olingan daromadni iste'mol va jamg'armaga taqsimlashga bog'liq. Demak, endi rivojlanib kelayotgan va xalq davlatlarda demak olingan daromadning iste'mol qismi katta foizni tashkil qiladi. Rivojlangan davlatlarda esa 70-80% past bo'lgan holatlarda iste'molga sarflanib ketadi. Rivojlangan davlatlarda esa aksincha, demak jamg'arma qismi ulushi katta bo'ladi. Demak, umumiy daromadda jamg'arish ulushining ortib borishi investitsiyalarning o'sishiga olib keladi. Demak, daromadda
jamg'armaning ortib borishi investitsiyalarning ko'payishiga olib keladi. Mana rivojlangan davlatlarda o'sha jamg'armaning ulushi yuqori bo'lgani uchun, demak, investitsiyalarning hajmi oshib borish imkoniyati katta. Bu yerda yana bir tushuncha bor. Demak, investitsiya hajmiga kutilayotgan daromad normasi ta'sir ko'rsatadi. Kutilayotgan foyda normasi qanchalik yuqori bo'lsa, investitsiyalar hajmi shunchalik yuqori bo'ladi va aksincha. Agar norma qancha yuqori bo'lsa, demak, daromad qilish imkoniyati shuncha pasayib boradi. Men masalan, bunga misol keltirish mumkin. Investitsiyalar hajmiga suda foizning stavkasi katta ta'sir ko'rsatadi. Agar kreditga yoki kreditga olinayotgan mablag'ning suda foizi qancha yuqori bo'ladigan bo'lsa, demak, uni investitsiya qilish imkoniyati shuncha pasayadi, daromad olish imkoniyati pasayadi. Aksincha, agar foiz suda foizini qancha pasaytiradigan bo'lsak, olinadigan daromadning ulushi shuncha ko'tarish imkoniyati bo'ladi. Demak, bu investitsiyalarning o'stirish omillaridan biri. Shuning uchun o'rtacha foiz stavkasining o'sishi investitsiya jarayonining kuchayishiga olib keladi. Demak, foiz stavkasining o'sishi investitsiyaga teskari proporsional ko'rsatkich ekan. Qishloq xo'jalik investitsion faoliyatini boshqarish fanning predmeti va asosiy tushunchalariga, iqtisodiy mazmuniga to'xtalgan qismimiz tugadi. Keyingi darslarda ikkinchi mavzudan boshlab, demak, investitsiyalarni bevosita yoritishga o'tamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.